Mən ismim Nodri, 34 yaşdaman, ailəliyman, 3 nəfər fərzəndin anasımın. Hazırda Toshkent şəxər yəngi xəyat tümənədə istiqamət qələmən. Hazırda içki işli orqulları xadəməsəmən. Gələcəkdə rejələrim cüdəyəm qob, onlardan ən əsasisi fərzəndlərimini yaxşı uqdı, baxdı qamalını qoruş. Kursa tudu qatna işdən maqsad, uzumunu sınab qoruş. Assalomu alaykum, Olov pazanda ko'rsatuvi muxlislari. 126 mavsumning 4 ishtirokchisi Nodiraman. Bugun qizlarni shirin-shirin taomlar bilan mehmon qilish navbati meniki. Shuning uchun bozorlikni boshladik. Qani ketdik. Bodring olishdan boshlaymiz. Oldingizdagi tovuq go'shtidan berib oling. 4 ta. 1 kilo lahm joyidan bering go'shti. Yo'q, yog'sizroq bo'lsin. O'sha ikkinchisini qo'yib beringchi. Bo'ladi u ham. Rahmat. Mana shokolad olamiz bu yerda ekan. Bu şekilde limonlu peçeni aldım. Sariyog olishim kerak ekan. Shokolad, qaymoq, saxarning pudrat, tvorojniy sir. Bezatishga oldim. Baqlajon, pomidor, bodring. Sir olishim kerak. Sirga qarab olasizlarmi? Egasi yo'q shekilli. Alo? Nodira, yaxshimisiz? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Boshlab yubordik, hozir gaplasha olmayman. Sir qaysi biri erirkan, kimdan so'rasak bo'ladi? Markovchadan berib yuboring. Qancha grammlabmi bu? Bu 100 grammmi? 200 gram bera qoling. Rahmat. Bozorlikni qilib bo'ldik. Endi uyga borib, taomlarni tayyorlashni boshlaymiz. Qani ketdik. Odatda oilada bozorlikni turmush o'rtog'im bilan birgalikda qilamiz har doim. Bugungi bozorlik qilishda qiynalmadim. O'shaning uchun ham o'z vaqtida ulgurdim. Mana bozorligimizni qilib, uyga ham kelib oldik. Endi bir-biridan mazali taomlarni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib ishimizni tushonka taomini tayyorlashdan boshlayman. Birinchi bo'lib qo'lqoplarni qo'limizga kiyib olamiz.
birinchi bo'lib lahm go'shtini o'rtacha kattalikda to'rtburchak shaklida to'g'rab olamiz. Go'shtlarni to'g'rab oldim. Endi buni o'simlik yog'ida qovurib olaman. Mana yog' ham qizib oldi. Endi lahm go'shtimizni qovurib olamiz. Lahm go'shtlarimizni nomiga qovurib olsak bo'ladi. Tabga ko'ra tuz hamda ziravorlardan solamiz. Taomimiz yanada mazali bo'lishi uchun italyancha ko'katlardan tayyorlangan ziravorlardan foydalanamiz. Go'shtni ustini ko'mguncha suv solamiz. Avvaldan ivitilgan no'xatni ham ovqatimizga solamiz. Taomimiz deyarli tayyor bo'ldi. Past olovda dimlab qo'yaman. Qizlar kelganida oldilariga issiqini tortiq qilaman. Endi shirinligimizni tayyorlashni boshlayman. Birinchi navbatda oldindan maydalab olingan pechenyelarimizni idishga solib olaman. Pechenyeni solib oldik, endi eritilgan sariyog'ni ustidan solib olamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Mana massamiz ham tayyor bo'ldi. Endi qolpimizga tekislab solamiz. Pechenyelarimizni qolipga tekislab yoyib chiqamiz. Mana pechenyemizni tekislab oldik. Endi buni muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Kremini tayyorlab olamiz. Krem uchun shokoladimizni eritib olishimiz zarur. Buning uchun shokoladni suv bug'iga qo'yamiz hamda ustidan bir qoshiq qaymog'imizni solib olamiz. Shokoladimiz eriguncha kremni tayyorlashni boshlaymiz. Krem tayyorlashimiz uchun tvorogli pishloqni idishimizga solib olamiz. Endi esa shakar upasini solib olamiz. Endi massamizni mikserlab olamiz. Serlab ham oldik. Shokoladni eritib oldik. Endi tvorogli massamizga solib olamiz. Mikser qilishda davom etamiz. Shokoladli kremimiz tayyor bo'ldi. Buni hozircha chetga olib turamiz. Qaymoqli kremimizni tayyorlaymiz. Ikkinchi kremni tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga qaymoq kerak bo'ladi. Qaymoqni ko'pirtirib olamiz.
Mana qaymoqni ham ko'pirtirib oldik. Qaymoqli kremni shokoladli kremga solib aralashtirib olamiz. Oldindan eritib tayyorlab olingan jelatinimizni massamizga qo'shamiz. Massamiz tayyor. Endi qolpimizga solib olamiz. Mana pechenyemiz ham muzlabdi. Endi tayyorlagan kremimizni ustiga quyib olamiz. Shirinligimiz deyarli tayyor bo'ldi. Qizlar kelganda oldaligiga chiroyli qilib bezatib tortib qilaman. Hozircha muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Salat uchun baqlajonni to'g'rab olamiz. Baqlajonni dumaloq shaklda to'g'rab olamiz, o'rtacha qalinlikda. Baqlajonlarni to'g'rab oldim. Tuzli suv tayyorlab, ustidan solib bir ozga chekaga olib qo'yaman. Baqlajonni tuzli suvga solib qo'ydim. Qolgan masalliqlarni to'g'rab olaman. Birinchi bo'lib bodringlarimizni dumaloq shaklda to'g'rab olaman. Tayyor sabzili salatni idishga solaman. Endi pomidorni yarim oy shaklida to'g'rab olaman. Sizlar zerik qolmasligingiz uchun o'zim yoqtirgan qo'shiqdan ozgina hirgoya qilib bermoqchiman. Yana keldi yangi kun. Do'stlarim birga bugun. Senga hammasi uchun rahmat hayot. Sinaganing uchun, ayaganing uchun, yillar uchun, yo'llar uchun, rahmat hayot. Ko'z yoshlar oqib tinar, kuchli bo'lishga undar. Farzandlar o'sib unar, rahmat hayot. Sinaganing uchun, ayaganing uchun, yillar uchun, yo'llar uchun rahmat hayot. Seni sevaman hayot, neki so'radim bugun egaman hayot. Tabga ko'ra ko'katlarni ham to'g'rab olamiz. Baqlajonlar tayyor bo'ldi. Endi o'simlik yog'ida qovurib olaman. Salatimiz uchun tuxumni idishga chaqib olamiz.
ozgina tuz solib, aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan baqlajonlarni avval unga bulab, keyin tuxumga bulab, o'simlik yog'ida qovurib olaman. Mana baqlajonlarni pishirib oldim. Buni ham idishimizga solaman. Sarimsoq piyoz bo'laklarini maydalab to'g'rab, idishimizga solamiz. To'g'ralgan sarimsoq piyozni salatimizga solib olamiz. Salatimizga soya solib olamiz. Salatimizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Salatimiz tayyor bo'ldi. Mehmonlar kelganda oldilariga chiroyli qilib tortiq qilaman. Hozircha muzlatgichga qo'yib olaman. Issiq yegulikni boshlaymiz. Buning uchun bizga tovuq go'shti kerak bo'ladi. Tovuq go'shtini maydaroq shaklda to'g'rab olamiz. Tovuq go'shtini to'g'rab oldim. Endi idishga solib olaman. To'g'ralgan tovuq go'shtiga mayonezni solib olamiz. Tabga ko'ra tuz solaman. Issiq yeguligimiz mazali bo'lish uchun sharqona ziravorlardan foydalanamiz. Endi yaxshilab aralashtiramiz. Tovuq go'shtini qizib turgan o'simlik yog'ida qovurib olamiz. Daqiqaga past olovda dimlab qo'yamiz. Issiq yeguligimiz uchun lavash xamirlarini kesib olamiz. Lavash xamirni lenta shaklida kesib olamiz. Lavash xamirimizni kesib oldik. Endi pishayotgan masamizga qirg'ichdan chiqarilgan pishloqni solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Masalig'imiz tayyor bo'ldi. Lavash xamiriga o'rashni boshlaymiz. We'll be right back.
tovuqli lavashimiz deyarli tayyor bo'ldi. Hozir biz tuxumga bulab, tolqonga bulab, o'simlik yog'ida qovurib olamiz. Qani ketdik. Tuxumga bulg'aymiz. Tolqonga bulg'aymiz. Skavorodkamizga solib qovuramiz. Tovuqli lavashimiz ham tayyor bo'ldi. Qolganlarini ham xuddi shu tarzda pishirib olib, qizlar kelganlarida oldilariga issiqqina tortiq qilaman. Shirinligimizni ham oxiriga yetkazib qo'yamiz. Shirinligimiz ustiga eritilgan shokoladimizni quyib olamiz. Shirinligimiz tayyor bo'ldi. Ustini bezatib, qizlar kelganda tortiq qilaman. Oshxonadagi ishlarim yakunladim. Endi qizlarni kutib olish uchun tayyorgarlik ko'raman. Berilgan 2 soat vaqt davomida kamera qarshisida ishlash juda menga qiyinchiliklar tug'dirdi. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman hammalardan. Chunki juda ham hayajonlandim. Oddiy holatda ovqat pishirish bilan kamera qarshisida ovqat pishirish o'rtasida juda ham katta farq bor ekan. Lavash xamiriga o'ralgan qiyma kamroq bo'lib qoldi mana nazarimda. Endi bahoni qizlar berishadi. Bugun men kech qoldim. Sizningcha kech qolish odatmi yoki tarbiyasizlik? Shaxsan o'zimni fikrimni aytadigan bo'lsam, menda odatga aylanib qolgan. Sizda qanday? O'z fikrlaringizni bizni ijtimoiy tarmoqqa jo'nating va biz e'tiborsiz qoldirmaymiz. Assalomu alaykum. Har doimgidek Sevimli telekanalida Olov pazanda reality show'sining 126-chi mavsumi va biz 4-chi ishtirokchi Nodiraxonning xonadonlarida mehmondamiz. Biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Kayfiyatingizlar? Yaxshi. Juda ham yaxshi. Oppa. Shunaqa yaxshi ko'rdim shu ayolni. Beqiyossiz, bilasizmi? Qarab o'tiralar, yonib ketmaysizlar. Nima deyapti? Salom beryaptim, ovqat so'rayaptim. Yaxshi bo'ladi. Kayfiyatlar yaxshi bo'lgan. Ko'rishmoqchi edim-da, oldin u yoqqa qaradingiz, keyin men qaradim. Shunga hammasi umidvor qildim-da. Keyin shunday qaradim-da. O'sha mana shunday qarash qilaman deb zo'rgilingizda. Yashang, yaxshi keldingizmi? Chotki. Bugun ko'rinishingiz juda ham chiroyli. O'zim ham sezaman. Sezasizmi? Bu go'zallik kechamiz tark etmasin. Hamisha shunaqa o'ynab, kullab negativchilarga battar bo'laring deb yuravering. Xuddi shunaqa. Shunaqa, o'shunaqa ham shunaqa yashayman deysizmi? Yashang. Hormin. Yaxshi keldingizmi siz? Bo'ling, rahmat. Kayfiyatingiz? Alo, darajada. Bo'l. Akam ko'rib talami, hali ko'rmadilarmi? Hali ko'rmadilar. Ha, bo'ldi. Albatta telefon so'rayman, nima dedilar, xursand bo'ldilarmi deb. Xo'p, opaginam kecha uyga borib rosa o'ylanmanda, bu opamni xafa qilib qo'ydimmi, nima dedim o'zi bu opamga, ortiqcha gapirmadim, sababi kecha. Endi men siz bilan har doim ko'p oldin tanishmagan bo'lmaganmiz, 3 kun 4 kundan beri birgamiz. Xarakteringiz yaxshi bilmaganligim uchun o'zlari shunaqa kam gapmikanlar, yo'q, mana shu odamlarda mimika bo'ladi-yu. Qilib ensa qotirishlar bo'ladi-ku. Jahli chiqyaptimi, yo'q, hayotda shunaqami, uyga borib savol beraman-da, xato gapirib qo'ydimmi? Mana men ikki qanotli farishta emasman, azizlar. Deb o'yladim. Kecha nega kayfiyatingiz yo'q edi? Yo'q, bizga xafa bo'ldingizmi? Yo'q, kayfiyatim yaxshi edi. Ertalab ham ishim bor edi ozgina. Shunga yugurib uyga kelib, yugurib ishla boshlab ulgurmadingiz. Yoki charchab qoldingiz. Charchab qolgan bo'lsam kerak. Yuzim charchab qolgan bo'lishi mumkin. Yuzingiz opagina ham charchagan emas edi. Qattan ham keldilar, qattan ham qatnashdi. Deydigan yuz edi-da. Men siz chiqib ketganingizdan keyin so'radim. Xursand bo'lamiz, ko'p mehmon kutamiz. Mehmonga doim xursand bo'lamiz. Rostdanmi? Bo'ldi. Xush kelibsiz, unda hammasi joyida ekan.
qosh ko'zingizga osing. Nega men ko'p bu so'zni ishlataman? Ko'p qizlarga qosh ko'z yoqib qolsa shu so'zni ishlataman. Juda ham chiroyli qosh ko'zingiz bor bu orada va bugun hammalar bir-biringizdan chiroylisizlar. Nima bo'ldi? Oyli tushdimi deyman-a kattaroq. Yo, men xizmatdan kelyapman. Xizmatdan kelyapsiz. Buncha yaxshi. Ko'zda emas. Foydor. Yana orchi bizneslar ham bormi deymanlar? Yo, qatta. Qarashlikda kelyapman. Yo, bugun tadbirimiz bor edi uyda. Ha, tushunarli. Ko'stemasin. Hammangiz bugun juda ham chiroylisizlar va yaxshi kayfiyat tark etmasin. Boshlaymizmi? Boshlaymiz. Keling, Nodira opa. Nodira opa, bechira qachon gap tugidi bular? Choy ham suv bo'ldi deb o'tiribdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Qo'ying opagina. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Kayfiyatingiz? Yaxshi. Juda ham yaxshi. Xo'p, taomlar necha soatda tayyorladik? 2 soat va 20 minutda. Xo'p, bozorligingiz? 12 minutda. Qabuldim. 397 ming so'm sarfladik. 397 ming. Yashang, salatlaringiz tayyor. Tayyor. Bo'ldi opa, vaqt o'tkazmaymiz. Qorong'ich, olib kelib yuring salatingizni. Grafin yengil bugun. Uzun qo'yaman. Deringni demoqchi edim. Yo'q, uzun qo'yaman. Nozik qo'llaringiz charchab qolmasin dedim-da. Yo'q, mana. Endi nima deb qonchasiga turib, kelinchasiga uzatmayman deysh, bakalinglar shunday, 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 shunday. Mana qo'yib tashuraman. Salat tayyor, muncha yaxshisiz. Kiyuring opa. Ham gapirib ham ishni qilib tashuraman. Keling. 1 daqiqa. Nima salat qildingiz opagina? Opa! Nodira opa! Qani opa? Bilmayman, baqlajonli salat. Mabbalo, bu mavsumga ishtirokchiligingiz nima qilishayotganini bilishmayman, nima taomsi bilmadim. Ijtimoiy tarmoqda bor ekan, oldim, pishirdim. Xo'p. Yashang, kida yaxshi chiqotdim bugun taqdirda. Yashang, nima qilinglar? Nom o'zimiz qo'yinglarmi? Hamma sevib yeganligi uchun sevimli deb nom berdim. Ha, sevimli salat. Hamma uchun birdek sevimli salat. Yashang, juda ham chiroyli ta'rif bo'ldi. Ikkinchi taomingiz tayyor. Tayyor. Boravering opam, rahmat. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Xo'sh, bu sevimli telekanalga tegishli salat. Bitta elida negativ eshitmang. Bu mani ishxonam. Olinglar yoqimli ishtaha. Yoqimli ishtaha olinglar. O'zi yomon negativ etmanglar, yomon gaplar chiqmasin deb ogohlantirib, yana so'rayapman. So'rasam o'tib ketishim kerak edi. Majbursizlar yaxshi baho berishga desam bo'lardi. Ishtirokchiga nisbatan vijdonsizlik bo'lmasin. Hazil albatta, nimani tushungan bo'lsangiz, shunga yarasha javob berishingiz mumkin. Opagina, mendan boshlaysizmi? Kimdan boshlayman? Hurmatingiz cheksiz. Yo'q, menga yoqdi. O'zgacha bir salat bo'pti, sevimli bo'pti. Faqat meni ye deb turibdi shu. Bo'ldi. Oling, sevib, sevib yuring unda. Go'zallik Yaxshi salat bo'pti. Yoqdi menga. Kamchiligi? Yo'q, kamchilik topamadim. Aniq? Bo'ldi, oling. Opam? Menga ham yoqdi. Sarimsoq piyozi ham, tuzlari ham. Joy-joyida. Kamchiligi yo'q-a? Kamchiligi yo'q. Xo'p. Ertaga keyin yetmaysizlarmi? Ba'zi ishtirokchilar bordi shunaqa. Mana ham pomidorlar yo'q deb janjal qiladigan yo'q-a? Siz yetmagan taqdiringizda ham shu baho berilar. Ha, berilarmi? Aloqam yo'q-a ish qilib. Yo'q, aloqasi yo'q. Opam? Men ham qizlarning gapiga qo'shilaman. Yaxshi, mazali salat chiqibdi. Kamchilik? Kamchiliklari yo'q. Bo'ldi. Olinglar, yoqimli ishtaha. Xo'p. Qonimiz och azizlar. Ko'p gapirmaymiz. Tez ikkinchini yeyishga o'tamiz, navbatdagi taomga. Salatga keladigan bo'lsak, salat chiroyli tortiq qilindi, masalliqlar bir-biriga uyg'unlashgan, ta'mi yaxshi. Men ayb topa olmadim, menga yoqdi. Salat menga chiroyli tortiq qilindi. Oldin ham yeganman. Mazasi yaxshi. Menga yoqdi. Salat juda ham ajoyib. Yoz mavsumiga mos, menga yoqdi. Salat menga juda ham yoqdi. Tuzi, mazalari joyida, kamchiligi yo'q. Keling, Nodira opa. Xush kelibsizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi? Xush vaqt bo'ling, opa. Kamchiliklar bo'lmayaptimi? Hozircha bo'lmayapti. Bugun men staribman-ku. Bo'lsa ham atmay qo'yaman, qo'yaman. Xo'p, opaginam. Nomi? Nomi tovuqli lavash. Tovuqli lavash. Tayyor lavashdan foydalanib, ichiga tovuq bilan nima bilan solib pishirdingiz-a? Shunaqa.
Oldin qilganmisiz? Oldin qilib ko'rmaganman. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib, qilib ko'rishga qaror qildim shu ko'rsatuv uchun. Birinchi marta. Hammalik o'xat qilishni bilamiz, to'ntaylikmiz dedilar, lekin ishtirokchilarni deyarli 4-chi kunda bo'lsam, hammalik aytishyapti, ijtimoiy tarmoqdan nomini bilmayman. Alla deylar, hammalik kamera oldida o'xat qilamiz, bunaqa, bunaqa deb. Hammalik eringlarning erkak xotinisizlar o'zi. Adas bugun charchab keldim. Saqqas qilib yuboringlar deb. Hazillashdim. Rahmat opa, 3-chi taomga boraman. Osh bo'lsin, yoqimli ishtaha. Xo'p, qizlar yoqimli ishtaha. Olinglar. Rahmat. Ishtahalarni bo'g'aman. Yeyish davom ettiringlar, men orada sizlarga bitta savolim bor. Oldingi bilsanglar, qaysidir nechinchi mavsumda esimda yo'q azizlar, lekin bitta mavsumda Mudofaa vazirligida ishlaydigan ayollar chiqishgan edi. Juda ham qiziq bo'ldi agar ko'rgan bo'lsanglar. O'shanda menga aytishdiki, Maryam aynan forma kiyishganida, o'zligini ish formaligini kiyishganida aytgan edilarki, bizga bitta standart, ya'ni qomatimizni saqlab turishimiz kerak. Bizga haddan ziyod ozib ketish ham, haddan ziyod semirib ketish ham mumkin emas. Shu formaning ichidan chiqib ketmasligimiz kerak deganlarda, voy rostdanmi degan edim. Qomat masalasiga to'xtalaman. Sizlarda qanaqa? Bizda ham bormi, ya'ni ishingizda? Bizda ham bor. Har yili bo'yimizni, vaznimizni o'lchab, ortiqcha semizlik bo'lsa, ozishga harakat qilamiz. Masalan, deylik, bab odam organizmi har xil holat bo'lishi mumkin. 6 oyda deylik, masalan, ko'p ishxonalarda 6 oyda tekshiruv bo'ladi. 6 oy davomida bo'yingiz cho'kib, ozgina semirdingiz. Masalan, deylik, 5 kilo semirdingiz. Ishdan bo'shaysizmi yoki qanaqadir nima deydi anu, sharoitlar yaratib berishadimi? Sharoitlar yaratib berishadi. Sport maydonchalari bor, mashg'ulotlar o'tishadi. Haftada 2 marta sport bilan shug'ullanamiz. Ayollar, erkaklar bir xil. Vaznimizni bir xil. Sizlarda ham bor, bizda ham bor. Semirib ketmasligimiz uchun. Yaxshi ekan ishingiz. Har tomonlama ham oylik olasan, ham ishlaysan, ham qomat saqlaysan. Buncha zo'r. Juda ham yaxshi. Xo'p, hurmatli cheksiz opa. Oxirida javob berishadi ular, eting. Nima deb? Qaysi birini eting? Xo'p, qaysi biri? Shirinligi, mazasini aytingmi yoki kamchiligini aytingmi? Ikkalasi ham bor. Qarasanmi? Xo'p, kayfiyat qaysi? Birinchi yomonini aytingmi, yaxshisini? Yomondan boshla, yaxshisini kayfiyat yaxshilab tugatamiz. Yaxshisi ana ichiga to'q solganlar-ku. Kecha sal quruqroq, bugun bilmadim nima qanaqa marinovat qilgan, juda ham yumshoq. Usti sal anaqa menga qizarib ketganrog'i tushibdi menga. Shu. Tak, mazali, yaxshi. Xo'p, men javobingizga sal tushunmay qoldim. Ichidagi tovuqni qanaqa marinovka qilgan edingiz? Qilgan, yumshoqda, unaqa quruq emas. Yaxshimi bu, yomonmi? Yaxshi. Bu yaxshi. Ha, yaxshi, yaxshi bu. Ha. Xo'p. Anaqa usti menga sal tezlashib qizargan ekan. Shuni tushib qopti menga. Lekin qolganligi menimcha yaxshi. Demak, sal qizargan edi. Da. Ko'rdim mana. Xo'p. Qabul qildim, oling. Xo'p, qalay bo'pti? Yaxshi. Menga yoqdi bunisi ham. Yo, kamchilik topolmadim. Xo'p, olinglar. Opa, qalay bo'pti? Mazali, juda ham shirin bo'pti. Ichlari ham yaxshi yumshoqqina pishgan, menga yoqdi. Kamchilik? Kamchiliklari yo'q. Xo'p, olinglar, yoqimli ishtaha qizlar. Xo'p, ikkinchi taom ham mazali, olib pozandada bo'lgan, lekin hammaning o'ziga yarasha taom tayyorlash uslubi bor. Bugungisi ham ajoyib. Tayyorlab ko'rishni tavsiya qilgan bo'lardim va bizda 3-chi taom hozir nozir. Issiq yugurlik tovuqli lavash. Bu ham yaxshi tortiq qilindi, chiroyli. Ko'rinishlari ham yaxshi, ta'mi ham yaxshi, menga yoqdi. O'ralishlarini ham yaxshi o'raganlar, chiroyli. Ichidagi qiymasi ham selli bo'lgan. Issiq yegulikni yaxshi tomoni ham bor, yomon tomoni ham bor. Boya aytib o'tib ketganimdek, yaxshi tarafidan boshlasa, ichi tovuq go'shti quruq bo'lib qolardi. Bu safar sochni selli bo'lib chiqqan mazali, faqat usti ko'proq qizarib ketgan, yeyishga noqulay, qattiqroq bo'lib qolgan. Issiq yegulikka gap yo'q. Nonlari ham, ichidagi tovuqlari ham yaxshi pishgan, menga yoqdi. Men uchun yangilik bo'ldi. Tovuqlik lavash ham juda shirin chiqqan, lavashlarning qovurilishi, ko'rinishi, mazasi hammasi joyida. Kamchiligi yo'q. Keling, Nodir opa. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, xush vaqt bo'lgan. Kechagi somsadan ilhomlandingizmi, deyman opa? Nonni o'zingiz qildingiz-a? O'zim pishirdim. Juda chiroyli noni.
yashang. Ko'rinishi gap bo'lishi mumkin emas. Nomi? Nohat solib pishirilgan tushonka. Ya'ni nohatli tushonka. Nohatli tushonka ham bo'ladimi? Bo'ladi nohatli tushonka. Ustam, mahora bo'ladi. Nohat sho'ri. Nohat sho'ri. Nohat sho'ri Samarqandcha ovqatlarga o'xshagandi. Tushonka ko'p bo'lgan-ku. Olib bozorni, lekin nohatlisini to'g'risini aytsam, ham birinchi marta ko'ryapman va birinchi marta bugun tatib ko'raman. Eshitmagan edim. Tushonkani o'zini bilardim, lekin nohatlisini hech eshitmagan ekanman. Xo'p, qizlar yoqimli ishtaha. Shirinlik yopam. Boravering, rahmat, kattakon. Rahmat. Olinglar qizlar. Oling opa. Xo'p, o'zimga qolsa so'ramas edim, chunki menga juda ham yoqdi. Ko'rinishi ham, ta'miga ham gap bo'lishi mumkin emas. Azizlar, nohatli tushunki, maslahat beraman, tayyorlab ko'rishinglar. Eshitaman, opa. Eplasi meni yegan deyapti faqat. Bir og'iz bilan. Bo'ldi, opa. Yoqimli ishtaha. Meni uchun ham yaxshi chiqqan. Ta'mi ham, o'zi ham ko'rinishi ham rosa chiroyli, faqat go'shtlar sal kattaroq va aybga kirmaydi menimcha. Chaynashga odam qiynalyapti-da. Bo'ling, opa, ikkiga. Bo'lamiz endi. Pulingiz yo'q, belki qoshiq berdik. Bo'ling, opagina. Boshqa kamchiligi? Yo'q. Oling, yoqimli ishtaha. Labbay, opa. Menga ham yoqdi. Faqat meni tabimga tuzda sal ko'proqli qildi. Sho'ro. Lekin bu ham endi aybmi yo'qmi deb aytish bilmadim, to'g'ri bo'larmikan yo'qmi, lekin tuzi kam bo'lsa tuz qo'shish mumkin-da, sho'roni sal kelishtirish qiyinroq bo'ladi. Xo'p, to'g'ri. O'z me'yor deysizmi? O'z me'yor deyman. Yeb bo'lmaydigan daraja emasmi? Yo'q, yesa bo'ladi. Nonini qo'shib yesa bo'ladi. Ha, bo'ldi. Aralashtirib, qurlashtirib, orasida pomidor tishlab, ol, yoqimli ishtaha. Opa. Yaxshi. Yaxshi chiqqan, chiroyli. Ну, ozgina go'sht sal yumshoqroq bo'lgan ya, mana qaytdi. Qattiqroq bo'lib qolgan, quruqroq. Quruqroqmi, qattiqroqmi? Quruqroq. Ozgina sal yana eziltirib pishirish kerak edi menimcha. Tushonka endi ba'bir yumshoq bo'lishi kerak-ku. Sal qattiqroq qolganda. O'zi tushonka tayyorlaganmisizlar hech? Men tayyorlaganman. Tushonka necha soat pishadi o'zi aslida? 4-5, kamida 7 soat turish kerak o'zi, ko'pi bilan. Titilib ketish kerak edi go'shtlar. Yumshoq bo'lishi kerak tushonka bu. Yashang. Qovurdoqqa yumshoqrog'i bo'libdi-da. Yashang. Lekin 2 soat davomida shu narsani pishirib olib kelish ham menimcha hammani qo'ldan ham kelavermaydi. Shuning uchun vaqtni ham, ko'rsatuv vaqtini ham inobatga olasizlar deb o'ylayman, lekin ta'mi menimcha ajoyib. Juda ham mazali chiqqan, ayniqsa souslariga shuna nonlarni botirib diyetiga ham qaramasdan sizlar yeydigan taom bo'libdi. Yoqimli ishtaha qizlar, olinglar. Xo'p, mazza qilib yedik tushonkalarni, endi mazza qilib qaynoq choy bilan shirinlik yesak. Azizlar, navbat shirinlikka. Asosiy taomga keladigan bo'lsak, uni ham chiroyli olib kirdilar, chiroyli tortiq qildilar. Yoqdi mazalari, menga yoqdi. Faqat go'sht katta-katta, ozgina kattaroq qilib to'g'ralgan, lekin sal quruqroq bo'lib qolgan. Go'shti biroz katta va qattiq bo'lib qolgan. Yeyishga noqulayroq. Asosiy taomga ta'riflashga so'z ojiz. Juda ham zo'r. Menga rosa yoqdi. Asosiy taom ham yaxshi. Go'shtlari sal kattaroq bo'lgani uchun noqulay bo'ldi yeyishga, mazasi gap yo'q. Shuningdek, go'shti ozgina quruq bo'lib qolgan. Vaqt yetmagani uchun shunaqa bo'lgandir. Shuning uchun buni kamchilik deb hisoblamayman. Asosiy taom tushonka keladigan bo'lsa, tushonka ham mazasi joyida, shirin. Faqat go'shtlari xil-xil bo'lib pishmagani bu endi vaqtini chegaralanganligi uchun deb o'ylayman. Mazasi juda ham shirin. Keling, opam. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling, voy bo'y. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. O'zingiz tayyorladingizmi? Albatta, o'zim tayyorladim. Yo'q, o'zim tayyorladim aniq. Taom tayyorlash qiyin ekanmi yoki yeb kimdir taomiga baho berishmi? Qaysi biri inson? Baho berish albatta. Ustammi? Tayyorlash qiyin ekanmi? 2 soatda tayyorlash qiyin, to'g'rimi? 2 soatda kamera qarshisida tayyorlash qiyin. Boshqa payt bo'lganda o'zimiz bilamiz. Hayda, chaqalatib tashirdim deyaptilar. Keling, opam yonimga o'zim o'rgilay sizdan. Xo'p, shirinligimizning nomi? Shokoladli cheesecake. Juda ham chiroyli chiqibdi. Ko'pincha ishtirokchilar tayyorlashgan bu shirinlikni, lekin har doim Maryam opa, siz men tarafsiz-ku, bu soat 2 soat yetmadi, bu xolajinda menimcha turish kerak edi, qotish kerak edi, deyishardi. Ko'p bo'lgan bunaqa holatlar, mana hurmatli ishtirokchilar.
qatnashib ketgan va qatnashmoqchi bo'lgan ishtirokchilar tayyorlasa bo'lar ekan mana. Taxtadek qosib turibdi o'zi ham. Yashang. Shuning uchun so'radim-da, buyurtma qildingizmi deb. Rahmat kattakon, qizlar yoqimli ishtaha, olinglar. Rahmat. Olayapa, bir gap bo'lar endi, semirdik endi oxirgacha semiraylik. Ertani o'ylayaptilar. Ha, ertaga siz chiqasiz. Nima bo'ldi? Juda og'ir. Shu bugunchimiz. Yomg'irli kun dedi. Nega taom tayyorlaymizmi? Yo'q. Tayyorlaysizmi? Yo'q, u taom tayyorlashdamas, kamera qarshisida. Voy, siz shunaqa deb o'ylayapsizlar. Har doim kamera qarshisidan uyalaman. Men qila olmayman, ebla olmayman degan ishtirokchilarni deyarli 70% g'olib bo'lib ketgan azizlar. Olinglar yoqimli ishtaha. Har doimgidek shirinlikda qizlanish tahasini bo'g'ishni yomon ko'raman. Bugungi shirinlikka ham azizlar gap bo'lishi mumkin emas. Tahrli, qanaqadir ana kakao sosiyli tahr maza chiqadi, kofe bilan ichishli. Tayyorlab ko'rishni tavsiya qilaman bunisini ham. Desert bo'ladi, chiroyli olib kirdilar uni ham. Faqat menga desertlari yoqmadi. Yeyishga tahrli qildi menga, yoqmadim, yoqmadi. Desertdan menga yoqdi. Bunaqa yeb ko'rmagandim men hali. Kamchiligini ko'rmadim. Desertda ham juda ham shirin, cheesecake. Menga yoqdi. Hamma narsasi joyida. Desert shokoladli cheesecake-lari juda ham shirin chiqibdi. Mevalarini ham juda chiroyli bezatganlar, kamchiligi yo'q. Xo'p, ertaga bizda final. To'g'risini aytsam, hamma taomlar bir-biridan mazali edi. Baribir ko'rsatuvda raqobat bo'lganligi uchun bitish xonada ishlatsa ham, oralig'ida raqobat borligi sezildi. Ertaga kim g'olib bo'lishi esa sizlardan ham oldim, menga ham qiziq bo'yapti. Ertaga sizlar bilan yana qaytadan olib pazandida ko'rishguncha deb qolaman. Men bugun Nodirbekka 8 ball qo'ydim. Sababi asosiy taomni go'shti kattaligi va qattiqroq bo'lib qolganligi uchun 1 ball ayirdim. Keyin 2-chi ballni esa desert o'ta darajada tahr bo'lib ketganligi uchun ikkita taomdan 2 ball ketdi. Umumiy 2 ball ayirib 8 ball qo'ydim. Men bugun Nodiraxonga 9 ball qo'yaman. Sababi shu 2-chi taomlari issiq yegulikdi, qizarib kuyib ketgan, yeyishga noqulay. Shuning uchun bitta 1 ball ayirdim. Bugungi mehmondorchiligi uchun kattakon rahmat. Bugun Nodiraxonga 10 ball qo'yaman. Barcha taomlari menga yoqdi. Qo'llari dard ko'rmasin. 10 ballik baholash sistemasida men 10 ball beraman. Sababi hammasini mazasi shirin. Bugungi tortiq qilingan taomlarning mazasi yaxshi, kamchiligi yo'q edi. Mehmondorchilik yoqdi. Ularga rahmat kattakon. O'zimga 10 ballik baholash sistemasida 9 ball bergan bo'lardim. Sababi issiq yeguligimdan ko'nglim to'lmadi. Har doimgidek sog' bo'lishga majbursizlar, o'zingizni ehtiyot qilinglar. Xayr, salomat bo'linglar. Bugungi kunim juda ham sarguzashtlarga boy bo'ldi. Menga yoqdi, lekin shunga yarasha qiyinchiliklari ham bo'ldi, kamchiliklari bo'ldi. Asosiysi mehmondorchilik chiroyli tugadi. Kadr ortida meni qo'llab-quvvatlab turgan ota-onam, qaynona-qaynotalarimga hamda yaqinlarimga, turmush o'rtog'imga o'z minnatdorchiligimni bildiraman.